shahrisabuz tumani ichki ishlar bo'limi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi xodimlari tomonidan sodir etilayotgan og'ir oqibatli yo'l transport hodisasi yuzasidan tanqidiy muhokama yig'ilishi bo'lib o'tdi unda shahrisabuz tumani ichki ishlar boshlig'i hamda tuman yo'l harakati xavfsizligi bo'limi boshlig'i, tumandagi sektorlar mutasaddilari va avtokorxonalar haydovchilari ishtirok etishdi tadbirda so'z olganlar o'z so'zida shahrisabuz tumanida sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalarini sabab va oqibatlari hamda ularni oldini olish borasida mutasaddi idoralar ish faoliyatida loqaydlikka sutkash yo'l qo'yilmasligi yana bir bor ta'kidlab o'tildi avtokorxonalarda mahallalarda avtomashina boshqaruvchi shaxslar bilan muntazam profilaktik tadbirlarni amalga oshirishda sutkashlikka yo'l qo'yilayotgani aytib o'tildi bu boradagi ishlarni jadallashtirish uchun tuman ichki ishlar bo'limi yo'l harakati xavfsizligi xizmati avtomaktablar vatanparvarlar tashkiloti mutasaddilari muntazam tumandagi avtokorxonalarda va mahallalarda haydovchilar bilan avtomashina imkoniyatlariga erk bermaslik ertalab uydan chiqishda avtomashinani ko'rikdan o'tkazish yo'l harakati qoidalariga rioya qilish oraliq masofani saqlash bo'yicha profilaktik suhbatlarni uyushtirish lozimligi tushuntirildi fuqarolarning kundalik tashvishi va maishiy muammolari bilan shug'ullanishi lozim bo'lgan mahalla beshligi hamda tadbirlarda falokat oyoq ostidaligi ichki va xalqaro yo'llarda avtomashina boshqarishda ogoh va hushyor bo'lishi yo'l harakati qoidalariga og'ushma rioya etishi xususida tushunchalar berishi bu kabi mudhish og'ir oqibatli jinoyatlarning oldini olishda as qochishi tayin tadbir yakunida sodir bo'lgan yo'l transport hodisalaridan tayyorlangan video namoyish etildi